Qadrdonlar, mana ideal holatdagi kupe shkafimiz tayyor bo'ldi. Divanlari. Shkafidan boshlaymiz. Mana bir tomoni kiyim iladigan. O'rtasida polkasi bor. Bag'i ham shu kiyim iladigan bo'ladi. Holati ideal omma. Mana tremosi. To'rtta tortmasi bor, bir tomonda eshigi bor. Bu ham defekti yo'q, qirilgan, tirilgan joylari yo'q. Spanisi ham, matrasi ham salafani yechilmagan ekan, holati yaxshi. Tumbalarida mana ikkitadan tortmasi bor, juda ishlashlari zo'r. Ishlashlari zo'r holatda. Divanni boshi ham ko'ji ekan. Tumbalarida ikkitadan tortmasi bor. Mana shu garniturimiz bor. Kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqaverasizlar. Videoni pastiga yozib qo'yamiz narxini, telefon nomeri bilan aloqaga chiqaverasizlar.